Assalamualaikum Uzbekski narod. Aman Navruz bilan. Siz bizdan tabriklayman. Sabkobod va shubkamnaya. Shulaym urajayniva goda. Miyochirad. Dorogie druzya, Navruz belevi bilan sizni kutlayim. Kutlu muborak bo'lsin. Indiki yillardan nasib etsin. Yakshanba 20 mart kuni Moskvada Moskva Navruzi 2016 umumshahar bayrami nishonlandi. Unda Navruzni azaldan nishonlab kelayotgan MDH va qo'shni davlatlar hamda Rossiya subyektlari milliy madaniy markazlari ishtirok etdi. 10 yildan buyon Moskvada nishonlanib kelayotgan bahor bayrami birinchi marotaba VDNHda o'tkazildi. Istirohat bog'iga yig'ilgan 10 mingga yaqin mehmon va mezbonlarga katta gala-konsert dasturi, turli mamlakatlar milliy kiyimlari namoyish etildi. Bel bog'li kurash bo'yicha erkaklar o'rtasida musobaqalar o'tkazildi. Moskvaning VDNH madaniyat va istirohat bog'ida Navruz bayrami nishonlanmoqda. Unga 20 ga yaqin turli milliy madaniy avtonomiyalar, diasporalar vakillari yig'ilgan. Bu vakillarni biz yangi yil bayrami bilan, Navruz bayrami bilan tabriklashga mikrofon oldiga chaqirdik. Дорогие друзья, поздравляю вас с праздником Навруз Байрам. Навруз Байрам, ингиз мубарак болсун. С праздником Навруз Байрам, поздравляю всех от души. С праздником вас всех. Поздравляю всех, всех узбеков, всех таджиков, всех остальных жителей стран, которые празднуют Навруз с этим праздником. Я счастлива вас поздравить с таким весенним праздником, красивым Навруз! Урматлы ватандошлер, сизлерни! Navruz bayramı bilan tabriklayman. Doim shunaqa sevinchli bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramlaringiz muborak.